oliy ta'lim muassasalarining bakalavriatiga kirish uchun ro'yxatdan o'tish abitur nuqta dtm nuqta uz veb sahifasi orqali amalga oshiriladi tizimdan foydalanish uchun abituriyent telefon raqamini kiritadi va davom etish tugmasini bosadi kiritilgan telefon raqami ro'yxatdan o'tkazilmagan bo'lsa sakkiz birlikdan kam bo'lmagan raqamli va harfli birliklarni o'z ichiga olgan parolni kiritadi va i am not robot men robot emasman qismiga belgi qo'yadi bu holda abituriyentga robot emasligini tasdiqlash uchun topshiriq beriladi topshiriqni to'g'ri bajargandan so'ng kirish tugmasini bosadi shundan so'ng abituriyentning telefon raqamiga sms xabar yuboriladi sms xabarda yuborilgan besh xonali raqam dasturga kiritiladi va kirish tugmasi bosiladi buning uchun besh daqiqa vaqt beriladi shundan so'ng pasport ma'lumotlarini kiritish oynasi ochiladi bunda birinchi satrga o'n to'rt xonali raqamdan iborat abituriyentning shaxsiy identifikatsiya raqami kiritiladi abituriyentning shaxsiy identifikatsiya raqami pasportning quyi qismida keltirilgan bo'ladi keyingi satrlarga pasport seriyasi va raqami kiritilib millat ko'rsatiladi shaxsiy ma'lumotlardan ish jarayonida foydalanishga rozilik haqidagi ma'lumotni tasdiqlab saqlash tugmasi bosiladi agar abituriyentning pasport ma'lumotlari to'g'ri kiritilmagan bo'lsa pasport seriyasi raqami yoki shaxsiy identifikatsiya raqami xato degan xabar chiqadi bunda pasport ma'lumotlarini qayta kiritish zarur ma'lumotlar to'g'ri kiritilgandan so'ng pasport bo'yicha doimiy yashash manzili ko'rsatiladi bunda viloyat va tuman dastur orqali tanlanadi hamda to'liq manzil yoziladi misol uchun dehqonobod mahalla fuqarolar yig'ini shabada qishlog'i tinchlik ko'chasi 33 uy eslatma doimiy yashash manzilini noto'g'ri kiritilishi maqsadli qabul tanlovlarida ishtirok etilishiga salbiy ta'sir ko'rsatadi yashash manzili to'liq kiritilgandan so'ng saqlash tugmasi bosiladi keyingi oynada tugatgan ta'lim muassasasi bo'yicha ma'lumotlar kiritiladi bunda ta'lim muassasasi turi muassasa joylashgan viloyat va tuman hamda muassasa nomi dastur orqali tanlanadi ta'lim muassasasini tugatgan yili hujjat seriyasi va raqamini yozib saqlash tugmasi bosiladi agar abituriyentda imtiyoz bo'lsa imtiyozlar bo'limiga kirib imtiyozlar tarkibi bilan tanishib o'ziga tegishli imtiyoz turini tanlash orqali ma'lumotlarni to'ldiradi misol uchun abituriyent chet tili sertifikatiga ega bo'lsa imtiyozni kiritishdan oldin ushbu sertifikatni rasmga olib qo'yadi sertifikat qaysi chet tili uchun berilganligi sertifikat turi tilni bilish darajasi dastur orqali tanlanadi sertifikatning rasmi tizimga yuklanadi hujjat seriyasi raqami hujjat berilgan sana va amal qilish muddati esa yozma tarzda kiritiladi so'ngra saqlash tugmasi bosiladi imtiyozlar bo'limida nogironligi bo'lgan shaxslar harbiy qism qo'mondonligi tavsiyanomasi ko'zi ojizlar chet tili sertifikatiga ega abituriyentlar o'z imtiyozlarini kiritadilar agar abituriyentda boshqa turdagi imtiyozlar bo'lsa bu imtiyozlar tegishli vazirlik va idoralardan olingan ma'lumotlar asosida avtomatik to'ldiriladi abituriyent tomonidan taqdim etilgan hujjatlarning qalbakiligi aniqlansa u holda abituriyent kirish imtihonlaridan talabalikka qabul qilingan bo'lsa oliy ta'lim muassasasi talabalari safidan chetlashtiriladi hamda bu haqda belgilangan tartibda huquqni muhofaza qilish organlariga xabar qilinadi qabul ikki ming yigirma bo'limiga kirib ta'lim shakli va ta'lim tili tanlanib test topshirish alifbosi belgilanadi so'ngra birinchi oliy ta'lim muassasasi va ta'lim yo'nalishi tanlanadi shundan so'ng fanlar majmuasi va ketma ketligi bir xil bo'lgan ta'lim yo'nalishlarini tanlash imkoniyati beriladi bunda ta'lim yo'nalishlari nomi turlicha bo'lishi mumkin test topshirish hududidan abituriyent o'zi uchun test topshirishga qulay hududni tanlaydi va saqlash tugmasini bosadi shundan so'ng telefon raqamiga maxsus sms xabar keladi sms xabardagi besh xonali raqamni dasturga kiritish orqali abituriyentning ma'lumotlari tasdiqlanadi ma'lumotlar tasdiqlanganidan so'ng abituriyent qayd varaqasi shakllanadi qayd varaqada abituriyentning shaxsiy ma'lumotlari tanlagan ta'lim yo'nalishlari test topshiriladigan fanlar test topshirish hududi imtiyozlari abituriyentlarga eslatma va abituriyent ro'yxatga olingan vaqt aks etgan bo'ladi ma'lumki oldingi o'quv yillarida ta'lim muassasalarini tugatgan abituriyentlar test sinovlarida ishtirok etish uchun to'lov amalga oshirishlari kerak qayd varaqasining quyi qismida bazaviy hisoblash miqdorining yarim baravari miqdorida to'lovni amalga oshirish uchun invois hosil bo'ladi to'lovni belgilangan muddatda amalga oshirish shart to'lovni click payme upay paynet kabi elektron to'lov tizimlari yoki bank kassalari orqali amalga oshirish mumkin eslatma belgilangan muddatda to'lovni amalga oshirmagan abituriyent ro'yxatdan o'tmagan hisoblanadi nogironligi bo'lgan yoki davlat ta'minotidagi shaxslar hamda ta'lim muassasalarini joriy yilda tugatgan abituriyentlardan to'lov undirilmaydi to'lov undirilmaydigan toifadagi abituriyentlar uchun invoys shakllantirilmaydi qayd etilgan ma'lumotlar to'liq va to'g'ri kiritilgan taqdirda tizimga kiritilgan telefon raqamiga siz ro'yxatdan o'tdingiz degan mazmundagi sms xabar keladi bundan tashqari dasturning savol javob bo'limidan abituriyentlar tomonidan eng ko'p berilayotgan savollarga javoblarni topish mumkin yordam bo'limida dasturdan foydalanish bo'yicha ko'rsatma beriladi agar abituriyent tizimga kirish parolini unutib qo'ysa parolni tiklash bo'limi orqali parolini tiklashi yoki o'zgartirishi mumkin buning uchun dastlab telefon raqami kiritilib davom etish tugmasi bosiladi so'ngra keyingi oynadan parolni tiklash bo'limiga o'tilib kirish tugmasi bosiladi shundan so'ng kiritilgan telefon raqamiga sms xabar yuboriladi sms xabarda yuborilgan 5 xonali raqam dasturga kiritilib tasdiqlanganidan so'ng abituriyent yangi parolini kiritishi mumkin bo'ladi bunda parolni 2 marta kiritganidan so'ng tasdiqlash tugmasi bosiladi abituriyent ro'yxatdan o'tish muddati tugagunga qadar imtiyozlarini tanlagan ta'lim yo'nalishlarini doimiy yashash manzilini va tugatgan ta'lim muassasasini o'zgartirishi mumkin sizga test sinovlarini topshirishda muvaffaqiyat tilaymiz